Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khayri xalqi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sayyidul ayyom va hajjul masakin bo'lgan muborak juma kunida har birimizni bosib kelgan qadamlarimizga Alloh subhanahu va taolo ajr va hasanatlar yozgan bo'lsin. Payg'ambarlar qissasini davom etkazar ekanmiz. Mana bugun Musa alayhisalomning hayotida ana shu sargardonlik davrida sodir bo'lgan bir qancha voqealarni Alloh xohlasa o'rtoqlashgan bo'lamiz. O'tgan safargi suhbatimizda mana Musa alayhisalom Banu Isroilni Misrdan olib chiqib ketgandan keyin ana shu Sayno vodiysida yuz bergan voqealarni gaplashgan bo'ldik. Banu Isroilni qanchalik Allohning ne'matiga kofir, Allohning ne'matiga noshukr banda ekanligini bo'lib o'tgan voqealarda eshitib bildik. Misrning o'zida 9 ta mo'jizani ko'rishligi, dengizni yorib o'tishligi bilan 10 ta va Tavrotni qabul qilishni xohlamagan paytlarida ularning ustiga tog' ko'tarilganligi va Alloh taoloning g'azabiga uchraganlardan keyin Musa alayhisalom ulardan bo'zakka sig'inmasdan turgan 70 kishini tanlab Tur tog'iga olib borganligi. U yerda Alloh taolo Musa alayhisalomning tavbasini qabul qilganligi va ana shu tavbani qabul qilgandan keyin ana shu 70 ta Alloh bilan gaplashganligiga guvoh bo'lgan kishilar eshitishdi bu narsa suhbatda, lekin Banu Isroilning oldiga qaytib borishlikdan bosh tortishdi. Aytishdiki, biz Allohni ko'ramiz deb kelganmiz. Ey Musa, sen bizga Allohni ko'rsataman degansan. Ya'ni uchrashamiz degansan, biz ko'rishimiz kerak. Eshitishlikda o'zi bilangina kifoyalanmaymiz. Biz Banu Isroilning oldiga qaytib borganda Musa rost gapiribdi, Allohni ko'rdik demoqchimiz. Lan nu'mina laka hatta naralloha jahratan deydi. Allohni ochiq ayon ko'rmagunimizcha hargiz iymon keltirmaymiz deb turdi. Musa alayhisalom ularni bu so'zidan qaytarmoqchi bo'lib, o'zi ham Alloh taologa qaramoqchi bo'lganda tog'ga Allohning bir nuri tushganda tog' kul bo'lib ketganligini aytib, ularni bu fikrdan qaytarmoqchi bo'ldi. Lekin bu qavm bunga bo'yin bermadi. Shunda mana shu fahozatkumus soiqatu va antum tanzurun deydi Alloh taolo Qur'onda. Mana shu 70 kishi Allohni ko'ramiz, bo'lmasam qaytmaymiz deb o'jalik qilib turgan paytida ularni chaqmoq urdi, 70 ta kishi tengdaniga o'ldi. Va Musa alayhisalom Alloh taolodan agar bu yaxshilarini o'ldirib qo'yadigan bo'lsang, qolganlari menga itoat qilmaydi-ku deb Allohga iltijo qildi. Alloh taolo ularni o'lganlaridan keyin tiriltirib berdi. Ana shu 70 kishi biri tirilganini ikkinchisi ko'rib turdi. Mana shuncha mo'jizadan keyin ham ular Iliyo shahriga yetganlarida Alloh taolo tomonidan mana shu Iliyo shahri, hozirgi mana Quddus shahri sizlar uchun yozib qo'yilgan, bitta eshikka hujum qilib keladigan bo'lsanglar, mana shu shahar sizlarniki bo'ladi desa, ular aytishdiki, yo'q deydi. Biz uchun yozib qo'yganmi Alloh bu shaharda? Ana shu yerda yashayotgan xalqlar chiqib ketsin, keyin kiramiz. Modomiki ular uyda turar ekan, biz kirmaymiz. Zero biz 430 yil qulchilikda yashagan dehqonlar, hunarvandlarimiz, jang qilishni bilmaymiz deydi. Izhab anta va robbuka faqatila inna huna qaidun. Ular aytishdiki, ey Musa bor, sen Robbing bilan borib urushaver, biz bu yerda o'tirib turamiz deydi. Ya'ni mana shuncha mo'jizadan keyin, hattoki mana shu o'lib tirilgan 70 kishidan biror kishi Musa alayhisalomga itoat qilishlikni xohlamadi. Shunda Alloh taolo o'zini bir ularning ustiga tushirgan bir jazosini bildirdiki, innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ard. Mana shu shaharga kirishlikni xohlamaysizlarmi? Albatta bu shahar sizlarga 40 yilga harom, yer yuzida sargardon bo'lib yurasizlar deydi. Miqdod roziyallohu anhu ana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Badr g'azoti kuni aytgan so'zini Abdulloh ibn Mas'ud aytadiki, agar butun dunyo meniki bo'lganida, shu ikki og'iz so'zga butun dunyoda almashtirib olgan bo'lardim deydi. Nima degan edi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mushriklar bilan ro'baro kelib qolganda, ashiru ilayya ayyuhan nas. Ey odamlar, maslahat beringlar. Nima qilaylik? Urushaylikmi yoki urushmaylikmi deb so'raganda, sahobalarning hammasi urushaylik deydi. Shularning ichidan Miqdod aytdiki, "Ya Rasululloh, biz sizga Banu Isroil Musa alayhisalomga, ey Musa, bor, sen Robbing bilan urushaver, biz bu yerda turib turamiz degandaqa gap gapirmaymiz. Balki biz, ey Rasululloh, siz boring va Robbingiz borib birga jang qilinglar, albatta biz sizlarning yoningizda turib jang qilamiz" dedi. Shuncha Ibn Abbos aytayaptiki, Ibn Mas'ud butun dunyoda ana shu ikki og'iz so'zga almashtirib olgan bo'lardim deydi. Banu Isroilda aytgan so'zi va sahobalar aytgan so'zini
solishtirib ko'raylik. Ular mana shu Ilyoga kirishlikdan bosh tortganlaridan keyin Alloh taolo ularni sargardonlikka hukm qildi. 40 yil hech qaysi qavm bunchalik muddat balolanmagan edi. Alloh taolo bu qavmni halok qilishligini xohlamadi, balki ularga bir jazo berishni xohladi. 40 yil ichida cho'lda ichida sargardon bo'lib yurishdi. Otlarga qaytishdi, shaharga kirishdan 600 ming yahudi bundan bir qancha masofa avval uchragan shahar yoki qishloqqa kirmoqchi bo'lib qaytdi, yo'lda yo'qotib qo'yishdi. Ana shu doirada alanib yurishaverdi. Sen bilmaysan ekan yo'lda. Men boshqaraman deb bitta yangi yo'l bosh chiqdi, yetaladi, bir hafta yurdi, 10 kun yurdi, yana boshlagan joyga kelib qolaverdi. Mana aytdik Alloh taolo Banu Isroilni ustiga tushirgan mo'jizalardan bir qanchasi yana zohir bo'ldi. Bu 40 yil ichida ular cho'lda yurishgan edi. Ularni 40 yil ustida salqinlatib yurgan bulut yurdi. Mana shu 600 ming kishini qoplaydigan salqinga ega bo'lgan bulut 40 yil mobaynida ustida yurdi. Ular nimani yeyishdi bo'lsa 40 yil ichida? Alloh taolo ularni 3 mahal kuniga ovqatlantirdi. Ana shu ovqat vaqti yetganda osmondan to'p-to'p bedanalar uchib kelardi-da, ularning oyoqlarining ostida turardi, qochib ketmas edi. Bitta-bittadan ushashib, pishirib yeyishar edi. Alloh taolo ularga manni tushirdi, ya'ni asalga o'xshagan bir shirinlik edi. Alloh taolo ular chanqagan paytlarida Alloh taolo Musa alayhisalomga asoyiz bilan ana shu toshni uring dedi, toshga asoyin uchun tegizdi, 12 ta buloq otilib chiqdi. Bu ham berilgan mo'jizalardan bittasi edi. 12 ta buloq, 12 ta qabila edi, Asbat, Sibt degani bitta qabila bo'lar edi. Qad alima kullu unasin mashrabahum, har bitta qavm, har bitta qabila o'zini suv ichadigan joyini topdi. Bu suv shunaqa mo'jiza ediki, bu toshni ko'tarib o'zlari bilan olib yursa, suv to'xtab qolar edi, tushirib yerga qo'yishsa suv oqar edi. Mana shuncha mo'jizani ko'rgandan keyin ham o'zini payg'ambariga osiylik qilishdi. Alloh taolo Qur'ondagi eng katta qissa bu Musa alayhisalom qissasi deb bayon qilgan. Nima uchun bu qissani bu darajada katta mufassal bayon qilinyapti? Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim g'oyril mag'dubi alayhim valaddallin. Parvardigoro, bizlarga to'g'ri yo'lingni bergin, to'g'ri yo'lingga boshlagin. Seni g'azabingga yo'liqmaganlarning yo'li bo'lsin va adashmaganlarning yo'li bo'lgan, solih bandalaringga inom qilgan yo'lingni bergin. Ana shu har safar valaddallin deganda nasroniylarni tushunamiz, haqni yo'qotib qo'ygan. G'oyril mag'zubi deganda Allohning g'azabiga uchragan yahudlarni tushunamiz. Mana 3-4 safardan beri Musa alayhisalom qissasini eshitdik va Banu Isroilni Alloh taolo nimaga la'natlaganligini tushunib olgan bo'lsa kerak. Alloh taolo bu qissani katta bayon qilyapti. Ya'ni mana shulardan bo'lib qolmanglar. Mana shu 40 yil sargardonlik ichida bo'lgan bir qancha voqealar bor. Bugun mana shulardan bir qanchasini gaplashgan bo'lamiz. Bu birinchisi sigir voqeasi. Mana hammamiz bilamiz, Qur'oni Karimning eng katta surasi Baqara surasi, ya'ni sigir degani. Ana shu sargardonlik yillarida kunlarning birida yoshi katta va nihoyatda bir davlatmand bo'lgan bir kishi o'ligini topishadi, uyg'onish qarasa. Va bu davlati ko'p bo'lganligidan uni merosxo'rlari kim o'ldirganligini bilishlik uchun talash-tortishib qoladi, kim o'ldirdi. Amakisini o'g'li o'ldirgan bo'ladi. Ana shu amakini mol dunyosiga ega bo'lish uchun o'ldirgan bo'ladi-da, endi kim o'ldirdi degan savol bilan talashib qolishganida Musa alayhisalom oldiga kelib aytishadi: "Ey Musa, sen tiriltirib bera olaysanmi uni? Bilib bera olaysanmi kim o'ldirganligini?" deganda Musa alayhisalom aytadi: "Alloh bildirsa bilaman" deydi. Ular aytadi: "Robbingga duo qil, bizga bildirsin." Va idh qala Musa liqaumihi innalloha ya'murukum an tadhbahu baqara qala atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Alloh mana shu o'likni tirilishini xohlaydigan bo'lsanglar, Alloh sizlarga bitta sigir so'yishni buyuryapti dedi. Ular aytishdi: "Biz senga o'likni tiriltirib ber desak, sen bizga sigir so'yishni buyurasan, nima? Bizni masxara qilyapsanmi?" dedi. Musa alayhisalom aytdi: "Johillardan bo'lib qolishlikdan Allohdan panoh so'rayman" dedi. Bu sigir qissasi qisqagina, lekin olinadigan xulosasi nihoyatda katta. Alloh taolo ularga sigir so'yishga buyurgan edi. Ular savolni ko'paytirib yuborishdi. Qanaqa sigir bo'lsin? Rangi qanaqa bo'lsin? Yosh qanaqa bo'lsin? Falon sifatlar qanaqa bo'lsin? Xullas kalom, bitta sigirni so'yib qo'ysa, maqsad yetinlardi, muddao yetinlardi, lekin ko'paytirib yuborishdi.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. Sifatlarni aytib ber bizga deganda Musa alayhisalom aytdi, u bo'lib bir yo'li qari ham emas, bir yo'li bikir yosh ham emas dedi. O'rtasi dedi. Qilinglar endi shu ishni dedi. Ya'ni bitta sifatini so'rashda aytdi, qari ham emas, yosh ham emas dedi. O'rtacha dedi. Shuni so'yib qo'ysalar bo'ldi dedi. Ular yana savolda davom etishdi. Qalu lana robbaka yubayyin lana ma lawnuha qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqiyun lawnuha tasurun nazirin. Rangi qanaqa bo'lsin dedi. Subhanalloh, insonda bir aqli bir adashadigan bo'lsa shunday ekanda, sigir dedi, nima so'rab qo'yaver? Qanaqa bo'lsin? Sifatini aytdi. Endi rangi qanaqa bo'lsin? Rangi ana shu sarg'ish dedi, qaragan odamning ko'zini quvontiradi, birorta bir aybi yo'q. Xullas shunday sifatlarni Alloh taolo tushirib qo'ydiki, so'rashaverdi, Alloh tushiraverdi. So'rashaverdi, tushiraverdi. Savol beraverdi, ko'payaverdi. Oxiri bir odamda shunday sigirni borligini topishdi. Mana endi to'g'risini aytding, hamma sifatlarni mukammal bildik. Endi inshaalloh topamiz deb chiqishdi. Sigirning egasi ota-onasiga nohata bir yaxshi mehribon odam bo'ladi. Ota-onasini parvarish qilishida sigir uni yordamchisi bo'ladi albatta. Sutini sog'adi, boshqa qiladi. Sotmayman deydi. Banu Isroil ulardan vazniga teng oltinni berishlik evaziga sotib olishadi. Ba'zi rivoyatlarda vazniga 10 barobar oltin berishgan deydi. Chunki o'lgan mayit nihoyatda boy bo'ladi, uni boyligini taqsimlashlik uchun ana shu qotilni topishlik kerak bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'p savol berishlikdan qaytargansiz bilan bizni. Boshqa hadislarda aytadi Rasululloh, sizlarni nimadan qaytargan bo'lsam, tiyilinglar. Nimaga buyurgan bo'lsam, toqatinglar ko'targancha qilinglar deydi. Sizlardan burungi qavmlarda halok kelgan narsa bu payg'ambarlari bilan ko'p tortishganligi va payg'ambarlariga ko'p savol berganliklari. Ya'ni e'tibor bering, hadis 2 ga bo'linyapti. Nimadan qaytargan bo'lsam, tiyilinglar. Gap so'z, unaqa sekin-sekin degan gap ketmaydi bu yerda. Harom narsadan mutlaq tiyilinadi. Endi buyurilgan farz ibodatlar mutlaq qilinadi, undan keyingi sunnat, mustahab, qo'shimcha amallar toqat ko'targancha qilinadi. Hadisda davomiga qarasangiz, sizlardan avvalgi ummatlar halok bo'lib ketgan. Sabab payg'ambar bilan tortishgan va ko'p nima qilgan? Ey iymon keltirganlar deyiladi Alloh taolo Qur'onda bor oyatida. Agar oshkor bo'lsa, sizlarga zarar qilib qo'yadigan narsalar haqida so'ramanglar deydi. Ya'ni hali sizlarga aytilinmadimi? Tek qo'yib turinglar. Sizlarga kerak bo'lgan kuni Alloh taolo nima qiladi? Vahiy bilan buni bildiradi. Sizlar shoshiltirmanglar, otni choptirmanglar deydi. Ya Rasululloh, meni otam kim deydi bittasi. Sen otang falonchi deydi. Ya Rasululloh, meni tuyam qayerda? Shunga o'xshagan savolni beraverganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadiki, so'raveringlar deydi. Aytaveraman deydi. Yelkalaga uchishora deganda Hazrati Umar shuni qolib, ya Rasululloh, tavba qildik. So'ramaymiz boshqa dedi. Sahobalar, Madinada yashagan sahobalar Rasulullohga shunday botinib savol berisha olmagan. Tashqaridan, sahrodan birorta bir esli oqil arablardan kelib qolsa, sahroylardan xursand bo'lishar ekan. Hozir kelib ikkita narsani so'rasa, shuni bahonasini nima qilamiz? Biz so'raveramiz. Amal qilamizmi, qilmaymizmi so'raveramiz, bilib qo'yaylik. Ko'p bilgan ko'p javob beradi. Bir aytadiki, Madinaga ko'chib borishlar meni bitta narsa to'sadi deydi. Ya'ni hamma holida Rasululloh yonida yashashdi, lekin dedi bitta narsa sabab deydi, Madinaga ko'chib bormayman deydi. Nimaga desa, Madinada yashasam Rasulullohdan savol so'rolmay qolaman deydi. Tushunyapsizlarmi? O'sha domlami, imommi, bo'lmasa mumkin emas demagunicha qila olmasangiz yoki toqatingiz ko'tara olmasa, yaxshisi so'ramay turavering. Chunki bilmagan odamga gunoh yozilmaydi. Agar ular mana sigir deganda, olib chiqib bitta sigirni so'yib qo'yganda 2 tillaga ham 3 tillaga beradi, shu bilan ish bitaradi. Lekin o'zlari qiyin qilib olishdi. Fazabahuha va ma kadu yaf'alun. Ya'ni ana shularda bir o'jarlarga bitta odamni boy qilib qo'ydi. Ehtimol 3 tangaga 4 tangaga sotib yuborardi, lekin ana shu ularning ahmoqligiga Alloh taolo ularga mana shunday ular qattiqlik qilishaverdi, Alloh taolo qatiraverdi. Payg'ambarlarga tushgan shariatlar ichidagi eng og'iri deydi ulamolar tomonidan Banu Isroilga tushgan shariat. Chunki ular so'ravergan, Alloh taolo tushiravergan. Ana shu sigirni so'yishadi, ba'zi rivoyatlarda sonini go'shi bilan urdi deyiladi, ba'zi nimalarda kulayli go'shi bilan urdi deyiladi. Xullas, molda bir qismi bilan, bir go'shi bilan o'lidi urganda, o'lib tiriladida Musa alayhisalom so'raydi undan. Seni kim o'ldirdi deganda, falonchi meni o'ldirdi deydi. Deydi va o'ladi. Kazalika yuhyillohul mauta va yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Alloh taolo
aql yurgizishlaringiz uchun o'zining oyatlarini ko'rsatadi. Mana shunday qilib Alloh taolo tiriltiradi. Yana Alloh o'zi biladi boshqa yo'llarda qanday tiriltirishini. Shu bilan haligi qotil topildi, yana bitta mo'jiza sodir bo'ldi. Bugungi suhbatimizni asosiy vaqtini oladigan qissa bu Musa alayhissalom bilan Xizr alayhissalom o'rtasida bo'lgan qissa. Shunday bir kitoblarda so'zlar bor ekan, xato bo'lgan. 4 ta payg'ambar hali ham tirik deyshar ekan kitoblarda. Ya'ni odamlarning tilidagi narsa. Osmonda 2 tasi, yerda 2 tasi deyshar ekan. Osmonda 2 tasi, bittasi Iso alayhissalom, bittasi Idris alayhissalom. Yerdagi tiriklari bu Zakariya alayhissalom va Xizr alayhissalom. Bu botil akalar. Chunki va rafa'nahu makanan aliyya deb Alloh taolo mana Idris alayhissalom haqida biz uni oliy makonga ko'tardik deganda o'sha yerda joli olingan u kishini. O'sha yerda qolgan 4-osmonda. Iso alayhissalom tirik. Yerdagi payg'ambarlar kelsak, Zakariya va Xizr alayhissalom kelsak, ular albatta vafot etib ketgan kishilar. Kullu nafsin za'iqatul maut dedi Alloh taolo. Har bitta jon egasi o'lim sharbatini totadi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham taklif qilingan qiyomatgacha yashashlik. Rasululloh rad qilgan. Har bitta payg'ambarga taklif qilingan, lekin hech qaysisi bu dunyoda qolishni xohlagan emas. Chunki mu'minni oxiratda kutib turgan mukofotini oldida dunyo qafas. Hadisda keladi-yu, ad-dunya sijnul mu'min va jannatul kafir. Dunyo mu'min uchun qafas deydi, kofir uchun jannat deydi. Nimaga? Chunki mu'min dunyoda har qancha zo'r yashasin, oxiratda kutib turgan ne'matlarning oldida bu dunyo qafasdek ko'rinadi. Ya'ni kofir dunyoda har qancha yashasin, oxiratda kutib turganining oldida bu dunyo nima bo'ladi? Jannat bo'laveradi unga. Oxiratdagi azobning oldida dunyodagi azob hech narsa bo'lmaydi. Yana shunaqa bir so'zlar bo'lar edi. O'g'il bolaga 15 ga kirganda, 16 ga kirganda, 25 ga kirganda, 40 ga kirganda Xizr uchraydi. Yana nima bo'lardi? Boshmoqdog'ini suvagi bo'lmaydi. Ushlab olsang, tilatilagini deydi. Shunga o'xshagan gaplar bo'lardi, esinglar kattalardan eshitar edi. Islom dini bunaqa bir ertak yoki bir afsonaga o'xshagan narsa emas. Islom dini bu matematikani singari ochiq, ravshan narsa. Hamma yo'q o'rniga qo'yib qo'yilgan, unaqa mubham, tushunilmay qolgan, shunaqa mekin deydigan joyi yo'q. Aniq narsa. Ana shu Xizr alayhissalom haqidagi ma'lumotimizni to'ldirib olishlik uchun mana bugungi qissani gaplashamiz. Kutmanglar, Xizr alayhissalom uchramaydi. Hali Xizr qo'llasin degan gap bu shirkka olib boradigan kalima, Alloh saqlasin. Xizr qo'llamasin, Alloh qo'llasin. Davud pirim qo'llamasin, Alloh qo'llasin. Yana bor, kasblarda, pirlarda bo'lib qo'yganmiz. Bu shirkka olib boradigan narsa, Alloh saqlasin. Banu Isroil mana shu 40 yillik sargardonlikda yurgan paytida mana aytdik, sigir voqeasi sodir bo'lib o'tadi. Musa alayhisalomning oldiga Banu Isroildan bir qanchasi kelib so'rashadiki, "Ey Musa, yer yuzidagi eng ilmli odam kim?" deb so'rashadi. O'sha paytda kim ilmli odam? Payg'ambari. Kim u kishi? U kishi Kalimulloh. U kishi Alloh taolo bilan bevosita gaplashdi. Alloh taolo Tavrotni berdi. O'zini zamonasini mutlaq afzal inson, eng ilmli insoni. Shundaymi? Mana ulul azm minar rusul, payg'ambarlarning eng buyuklari deb 5 tasini aytganimizda, bittasi Nuh, Ibrohim, Musa, Iso va Muhammad alayhisolatu vassalam. Ana shu 5 ta payg'ambardan bittasi, shubhasiz ulug' insonlardan. Lekin Alloh taoloning o'ziga qaytarmadi bu savolni. Eng ilmli odam kim dedi? Men bo'lsam kerak inshaalloh demadi, balki men devordi. Nima deyish kerak edi? Alloh biladi. Qissaning oxirida shunday xulosa keladi. Ey Musa, xulosa, siz butun yer yuziga ustoz bo'lishingiz mumkindir ilmingiz bilan. Lekin shunday bir bandam borki, siz shogirdlikka yaramaysiz unga degan. Har bitta inson ertaga, indinga, 5 yildan keyin, 10 yildan keyin nima bo'lishini bilishni xohlaydi, shunday emasmi? Bu hamma orzu qiladigan narsa, lekin bu narsa hech kimga berilgan emas. Xizr alayhisalomga berilgandi shu narsa. Musa alayhisalomga avval bo'lib o'tgan ishlar haqidagi ilm berilgan bo'lsa, Xizr alayhisalomga endi sodir bo'lajak ishlarning ilmi berilgan edi. Alloh taolo Musa alayhisalomga itob qildi shu so'z uchun. Ey Musa, siz
Qayoqdan bilasiz eng ilmli odam siz ekanligingizni? Bir joyda bir bandam bor, sizdan u ilmliroq dedi. Albatta Musa alayhisalom aytdi, eng ilmli odam edi zamonasida, mutlaq afzal inson edi. Lekin bir ilm bobida har bitta ilm egasi ustidan bilimdonroq bo'lgan ilm egasi bor degan Qur'onda bir oyat keladi shu mazmunda. Ustamisiz, sizdan ustarog'i bor qattadir. Endi atrofingizda shunaqa odamni siz ko'rmayotgan bo'lsangiz, bu yo'q degani emas sizda odamda. Sizdan afzalrog'i ham bor, faqat indamay o'tiribdi. Shunda Alloh taolodan u kishiga yo'liqtirishini so'raganda Alloh taolo ana shu ikkita dengizni tutashgan joyda balig'ingizni yo'qotib qo'yadigan joyingizdan topasiz degan alomatni beradi. Musa alayhisalom vafotidan keyin payg'ambarlikni qo'liga olgan Yusha ibn Nun degan xizmatchi yigiti bo'ladi, keyin payg'ambar bo'ladi bu. Shu yigitning xizmat hamrohligida ana shu balig'ini tuzlangan deyiladi ba'zi rivoyatlarda. O'lik balig'ini sevatga solib dengizni bo'ylab istab ketishadi shu odamni. Ya'ni bitta anlaydigan narsa shuki, birodarlar, Musa alayhisalom mana shuncha ilmga ega bo'lsa ham, sendan ko'ra bilimliroq o'sha bandam desa, hech kibr qilmasdan, biz ham ancha-muncha narsani bilamiz, biz ham 3-4 ta kitob o'qib qo'yganmiz demasdan o'rganaman deb ketyapti. Musa payg'ambarga ilm yetmagan ekan. Birodarlar, agar Qur'onni zo'r o'qiyotgan bo'lsangiz, fiqhni o'rganish kerak. Fiqhni zo'r gapirsangiz, hadisni o'rganish kerak. Albatta ilm ko'p. O'shuning uchun payg'ambarimiz 5 qabrgacha ilm izla degan. Nima istab ketyapti Musa alayhisalom? Subhanalloh. Musa alayhisalomga ilm yetmayapti. Bizga yetyaptimi? Masala bo'lyapti, kir ichkariga desa, eshitganman. Televizorda aylantirsa, birorta bir ustozlardan ma'ruza qilayotgan bo'lsa, boshqa kanalga yuboramiz tars etkizib. Tan olinglar. Bu bor ichimizda bu kamchilik. Chunki yetarli-da bizda ilm. Ya agar sizda belingizda kasalingiz bor, oyog'ingizda kasalingiz bor, mana shu kasalda dorisini gapirayotgan bo'lsa, to'xta, tek tur. Uni eshitib olay deysiz, chunki kerakda bu narsa. Lekin ilm gapirayotgan bo'lsa, bemalol laqillab o'tiraveramiz. Chunki kerak emas deb o'ylaymiz o'zimizga. Inson bolasi to'playdigan narsaning eng afzali bu ilm. Chunki inson to'plagan hamma narsani yo'qotib qo'yishi mumkin, kursi tushib ketishi mumkin, o'g'ri olishi mumkin, o't ketishi mumkin. Yana o't ketmasa, o'g'ri olmasa qiyomatda javob berish bor bu to'plangan molga. Lekin ilm, qiyomatda bu ilm inson darajasini ko'taradi. Xullas Musa alayhisalom o'zini ana shu xizmatchi yigiti bilan dengizni yoqalab ketdi. Va idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahrayni va amdiya huquba. Vaqtiki Musa o'zining xizmatkor yigitiga to ikki dengiz qo'shiladigan yerga yetmaguncha yoki uzoq zamonlar kezmaguncha yurishdan to'xtamayman degan paytini eslangiz. Ikki kishi yo'lga chiqishdi. Falamma balagha majma'a baynihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Endi qachonki u ikkisi dengiz qo'shiladigan yerga yetishgach, aytilgan joyga borganlarida baliqni unutdilar. Bas u baliq dengizga qarab yo'l oldi. Ana shu aytilgan joyga yetib, charchab Musa alayhisalom uxlab qoladi. Xizmatchi yigiti ham ko'zi keta uxlayotgan mahalda baliq sevatdan irg'ib dengizga qarab suzib ketganligini ko'radi. Lekin charchaganligini, xatoligidan hali turganda aytaman deydi-da, yoki uxlab qoladi. Uyg'onganda esidan chiqib qoladi va bir qancha safarga yo'lda bir qancha muddat bosib o'tishadi. Falamma jawaza qala li fatahu atina ghoda'ana laqad laqina min safarina hada nasaba. Bas qachonki u yerdan o'tishgach, Musa yigitiga nonushtamizni keltirgan. Haqiqatan bu safar biz uchun og'ir bo'ldi, bu safardan charchadik dedi. Shunda Halibani esiga keldi. Dedi, falon joyga borganimizda baliq dengizga qarab tushib ketdi deganda Musa alayhisalom aytdi, "Zalika ma kunna nabgh." O'sha narsa kerak edi bizga dedi. Orqasiga qaytib borishdi. Fawajada abdan min ibadina ataynahu rahmatan min indina va allamnahu min ladunna ilma. Bas bandalarimizdan bir bandani topdilarki, biz unga o'z dargohimizdan rahmat, ya'ni payg'ambarlik ato etgan va o'z huzurimizdan ilm bergan edik. Xizr alayhisolamning o'lganligiga mana shu dalil bo'ladi. Bandalarimizdan bo'lgan bir bandani deyapti Alloh taolo. Alloh taolo yaratgan bandasi, u tirik jon albatta nimani totadi? O'lim tortadi. O'lib bo'lgan u kishi kutmaylar, istamaylar. Yo birorta bormi shu xabar uchratgan odam ichimizda. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rushda. Musa unga sizga bildirilgan bilimdan menga ham to'g'ri yo'lni ta'lim berishingiz uchun sizga ergashsam maylimi dedi. Musa alayhisalom albatta Xizr alayhisalomdan darajasi ulug', lekin mana shunday ulug' darajadagi payg'ambar
ilmi borligi uchun xorlik bilan sizdagi ilmni menga o'rgatishligingiz uchun sizga ergashsam ruxsat berasizmi deyapti. Vaqtingiz bormi? Imkoniyatingiz ko'taradimi? Boring bizga, o'rgating demayapti akalar. Ha, sizlar o'rgatishinglar kerak deydi. Ilm egasiga borib xorlik qonati tutiladi akalar. Chunki Musa alayhissalom Xizrga ruxsat bersangiz, sizdagi ilmni o'rganing deyapti. O'qiganmi? O'rgatish kerak edi. To'g'ri o'rgatish kerak, lekin uni so'rashni ham bilish kerak. Ahli ilmlardan, ustozlardan muomala qilganda u so'zni o'ylab gapirish kerak. Chunki ustozlar ana shu payg'ambarlarning merosxo'rlari bo'lgan odamlar. Ular haqida gapirayotganda tilda elabroq gapirish kerak so'zlar. Falonchimi? Ha, anaqa. Ha, po'kinchimi? Ha, bu bunaqa. Ha, o'zing kimsan? Bu yerda talaba o'zini ustozini oldida siniq xor bo'lishi kerak olmadi xulosasi. Siniq bo'lish kerak, hurmat qilish kerak ustozini. Qala innaka lam tastati'a ma'iya sabra. U Xizr aytdiki, aniqki siz men bilan birga ilm mashaqqatlarga sabr qilishga toqatingiz yetmaydi. Ya'ni bu ilmni mendagi ilmni o'rgangani sizning sabringiz yetmaydi. Kimi sabr yetmayapti? Kim edi u kishi? Banu Isroilda mana shuncha bir bema'nigachilar, rasvoliylarga sabr qilgan eng ulug' payg'ambardan bittasi bo'lgan Musa alayhisalomning ilmi sabr nima qilmayapti? Bu ilmni o'rgangani sabringiz yetmaydi deydi. Ya'ni insonga kelajakda bo'ladigan ishlarda ilmi beriladigan bo'lsa, inson ko'tara olmas ekan. Mana 3 ta o'rinda edi, Musa alayhisalom sabr yetmaganligi ko'rinib qoladi. 3 ta ish qiladi, chidamaydi oxirigacha. Bu yerda umuman bu ilm haqida xos gapirildi, umuman ilm o'rganishlikka insonda sabr bo'lish kerak. Ilm odamning tili bilan gapirar ekan. Ey odam bolasi, agar sen butun umringni menga bag'ishlasang, senga ozgina bir narsamdan beraman. Agar ozgina vaqtingni sarflasang, men senga hech narsani bermayman der ekan. Dunyodagi katta bir kashfiyotlarni qilgan olimlarni qarasangiz, umri o'sha proberkada, o'sha mikroskop ustida o'tib ketgan. Soch-soqolini taragan ham vaqt olmaydi. Hali parishon xotirga o'xshaydi. Butun ilmga vujudi bilan kirishib ketgandan keyin Alloh ularga ozgina ilm bergan. Qur'onni yodlashim kerak. Bir 10 ta sura yodlab qo'yish kerak deb yuraveramiz. Lekin birinchi qadamni nima qila olmaymiz? Tasha olmaymiz. Xudo xolasa bolamni qori qilaman deymiz. Paxtan terib olib, keyin. Mashtrokan tutkizib olib, keyin. 30 ga kelib olib, keyin. Pensiyaga chiqib olib, keyin pensiyaga chiqqanda o'sha kalla olmay qo'yadi. Ilm o'qigani sabr kerak, birodarlar. Musa alayhisalom bu kishiga javob berib aytdiki: "Va kayfa tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra?" Zotan o'zingiz egallab olmagan, xabardor bo'lmagan narsaga qanday sabr qilasiz? Ya'ni meni sinab ko'rmadingiz-ku. Meni shagird qilib olmadingiz, sabrimni sinamasdan turib qanday qilib sabringiz yetmaydi deb aytasiz dedi. Musa dedi: "Inshaalloh siz meni sabr toqatli ekanimni ko'rasiz, biror ishda sizga osiylik itoatlik qilmayman" dedi. Ya'ni tamomiy nima qilaman? Bo'yinsunaman, taslim bo'laman deyapti. Ilm shunday olinar ekan. Xizr alayhisalom o'zidagi ilmni o'rgatishlikni shartini aytdiki, siz menga ergashasiz bitta shart bilan. Nima ish qilsam, shu qilgan ishimiz sababini aytmagunimcha siz so'ramaysiz. Men o'zim bildirmaguncha nimaga bunday qildingiz deb nima qilmaysiz? So'ramaysiz deydi. Fantalaqa hatta idza rakiba fi as-safina kharaqaha qala akhraqta li tughriqa ahlaha qala laqad jita shay'an bimro. Ozgina yurishdi, dengizga chiqib ketayotgan kemani minishdi. Ozgina yurgandan keyin Xizr alayhisalom tushib, kemani aybli qilib qo'ydi, teshib qo'ydi tayini. Suv kirishni boshladi. Ya'ni o'zi chiqib turgan, odamlar minib turgan kemani cho'kishlikka ro'baro qilib teshib qo'ydi. Shunda Musa alayhisalom aytdi: "Uni odamlarni g'arq qilish uchun teshdingizmi? Juda dahshatli ish qildingiz-ku. Birinchi qilgan ishiga sabr yetmayapti, nimaga qilganligini bilolmasdan." Xizr alayhisalom aytdi: "Men sizga aytdim" dedi. "Men bilgan ilmni o'rganishlikka sabringiz yetmaydi" dedim. Ilmga chanqoq bo'lgan Musa alayhisalom bo'ldi, gap yetkazdi demayapti. Ya'ni tirmalashib qolyapti. Bir marta bilmasdan so'rab qo'ydim. Esimdan chiqib qopti. Bitta qilgan aybishim uchun haydab yormayman. Qala la tu'akhidni bima nasitu va la turfiqni min amri usra. Unutganim sababli meni ayblamagin va bu ishim uchun meni mashaqqatga duchor qilmangiz. Bo'pti, mendan o'tibdi. Bor, o'qitmayman sen desa bo'ldi, ketib qolaveradi. Sen o'qitmasang boshqasi o'qitadi. Unaqa qilmayapti. Sabr qilyapti.
Fantalaqa hatta idza laqiya gulaman faqatalahu qala aqatalta nafsan zakiyatan bighayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. So'ngra yana yurdilar. To borib bir bolaga ro'baro bo'lganlarida Xizr uni o'ldirdi. Buni ko'rgan Musa dedi, birovni o'ldirmagan begunoh jonni o'ldirding-a? Dar haqiqat siz buzuq ish qildingiz dedi. Ko'chada to'g'rima-to'g'ri o'ynayotgan bola shunday borda bosib turib so'yib yubordi Xizr alayhissalom. Haqiqatan insonda toqati ko'tarmaydigan narsa. Bu payg'ambar edi bu. Begunoh, birovga zulm qilmagan, birovni o'ldirmagan jonni o'ldirdingiz dedi. Juda xunuk ish qildingiz dedi. Yana aytdi hali gapini. Aytdimi? Sizni sabringiz yetmaydi deb bu ishni qilishga. Ikkinchi marta tushirib qo'ydi. Yana uzr so'rayapti. Qala insa altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni uzra. Endi yana bir marta so'rasam, endi uzrni men o'zim bergan bo'laman sizga. Ayb menda bo'ladi, meni nima qilasiz? Haydab yuborasiz. Fantalaqa hatta idza ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa abaw an yudhayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqamahu qala law shi'ta lattakhasta alayhi ajra. Kemadan tushdi, bolani o'ldirdi. Bir qishloqqa kelishuvdi, qishloq ahli ularni ziyofat qilib bergani bosh tortishdi ularga. Payg'ambarlar so'ragan emas ekan, payg'ambarlar talab qilgan ekan, birodarlar. Payg'ambarlarda so'rashlik degan xorlik bo'lmas ekan, talab qilgan ekan. Ya'ni musulmon ustida haqlardan bittasi sizni uyiga olib boradigan bo'lsangiz, 3 kun indamasdan mehmon qilish kerak. Birinchi kun o'zi yeyotgan taomdan ziyodaroq qilib ziyofat qilib berish kerak. Qolgan 2 kunida o'zi yeyotgan taomdan bersa bo'laveradi. Shungacha nimaga keldingiz deb so'rashlikka haqqi bo'lmaydi. Endi bu xayol bo'lib ketgan birodarlar. Biz eshiklardan javob beramiz. Eshikka kiramiz deymiz. U ham biladi. Yo'q, abashidan ketaman deydi. Bizda mehmonxonalarni ko'pligi bilan faxrlanamizda. O'zi har bitta musulmon uyida mehmonxona degan xona bo'lar edi. U mehmonning uyi bo'lgan. U shunaqa uy bo'lganki, ichki hovli, tashqi hovlida yana mana kattalarimiz bilasizlar. Mehmon kelib, ana shu mehmonga tayyorlangan bir uy bir darizda yashab, hojatxonasi ham bor, hamma sharoiti bor. Orqadagi ayollarga bir noqulaylik tug'dirmasdan bir oy yashasa ham, nariyoqdagi bir zarar tegmaydi. Shu yerda yeb ichib 3 kunmi, 4 kunmi ketdi, o'shuncha har bitta musulmon yuring bizga deb olib keta olagan. Uyni qurishlikda to'yda rashotini olmagan akalar bizga o'xshab. Sani kerak deymiz biz. Mehmonda musulmonchilikka tushadigan qilib solgan uyda. Ularda uy solishi ham islomiy bo'lgan. Bu ikki payg'ambar qishloqqa keldi, qishloq ahlining yelkasidagi qarzi bo'ladi. Mehmonni ovqatlantirish, yotoqqa joy berishlik. Agar bir shaharga musulmon kelsa-yu, yotoqqa joy topa olmasa, yegani ovqat topa olmasa, ana shu shahardagilar hammasi gunohkor bo'ladi. Bitta odam qamoqqa yopib ketsa, boshqalardan nima bo'ladi? Soqit bo'ladi. Bu ikki payg'ambar haqqini so'radi. Hech kim joy ham bermadi, ovqat ham bermadi. Endi qishloqdan chiqib ketishyapti, qishloqning chekkasida devori nurab yotgan bir uyni ko'rdi. Shuni yengini shimardida devorni urib, yo'lini chilab, go'lagini tikka qilib, devorni tikka qilib qo'ydi. Ya'ni ularga yomonlik qilgan, yaxshilik qilmaganlarni devorni tikkalab qo'yganda Musa alayhisalom aytdi: "Agar xohlasangiz" dedi. "Agar xohlasangiz bu ish uchun haq olishingiz mumkin edi-yu" dedi. 3-marta sabr yetmadi. Mana bu ishlarda xulosalarni gaplashamiz endi birodarlar. Xizr alayhissalom mana shu qilgan 3 ta ishni ta'vilini aytib berdi. Qala hada firaqu bayni va baynik sa'unabbiuka bi ta'wili ma lam tastati' alayhi sabra. U Xizr alayhissalom aytdi: "Mana shu siz bilan mening ajrashimizdir. Endi men sizni sabringiz yetmagan, toqatingiz yetmagan narsalarning ta'vilini sharhidan ogoh qilaman" dedi. Kema dedi. Birinchisi kema edi. Maxsusga kelsak, u dengizda ishlaydigan, yuradigan miskin bechoralarniki edi. Bas men uni aybli qilib qo'ymoqchi bo'ldim, chunki ularning kemadagilarning ortida ko'zlab borayotgan manzillarida butun kemalarni talon-taroj qilib tortib oluvchi bir podshoh bor edi. Ya'ni kema sog' borganida kemani sog'lomligini ko'rib turib, ana shu davlatning podshosi kemani nima qilardi? Tortib qo'yar edi. Endi kemani teshib qo'ydim, ular bir amallar yetishib oldida, aybi bor kemani nima qilaman men? Teshib kemani dedi-da, olmay qo'ydi. Mana endi qarab turinglar. Kema teshilganda kemani egalari xafa bo'lishdi. Endi chiqim bo'ladigan bo'ldi. Moncha narsadan qolib ketdik. Endi moncha chiqim bo'ladi deb turib, yomon ish bo'ldi deb o'ylashuvdi. Aslida nima bo'lib chiqdi ularga?
Va asan takrahu shay'an va huwa khayrun lakum. Hayotingizda bir ish sodir bo'lsa, sizlarga yoqmaydi deydi Alloh taolo. Ehtimol orqasida yaxshilik bor deydi. Va hayotingizda bir ish yoqadi sizlarga, ehtimol orqasida yomonlik bor deydi. Sizlar bilmaysizlar, Alloh biladi. Demak, biz ham bir ishni qilsak, yaxshi foyda bo'lmagan bo'lsa, bir safarda mo'ljalib turib, bora olmay qolgan bo'lsak, biz albatta yomon bo'ldi deb o'ylaymiz. Shundaymi? Boshimizda bir sodir bo'ldimi? Demak, bitta yaxshilik ish bor. Mashinangiz buzilib qoldi, yeta olmay qoldingizmi? Moncha so'mdan qolib ketdim. Bir reysda moncha qolardi. Ehtimol o'lib ketardingiz u yoqda. Demak, musulmon odam faqat hayotidagi ishlari yaxshi tomonga yursa xursand bo'lish emas, yomon ish sodir bo'lganda ham xursand bo'ladi. Nimaga? Bundan kattaroq ziyondan Alloh to'sgan bo'lsa ajralmas deydi. Biz ham xulosa olaylik. Chiquvdik, ko'zimizga yoqmaydigan bir manzara bo'libdi. Deylik, qopog'imizni sug'urib ketibdi, yo bir aynagimizni sindirib ketibdi. Shuni dardi bilan yurib qoldik u yoqqa bu yoqqa. Ehtimol nariroqqa borsangiz bir odam urib yuboradi desiz. Demak, va asa antakrahu shay'an. Hayotingizda sizlarga yoqmaydigan bir ish sodir bo'lsa, ehtimol orqasida nima bo'lishi mumkin? Musulmon doim xotirjam bo'ladi qalbi. Bitta yaxshilik bor bundan orqasida albatta deydi. Ikkinchisi, va ammal g'ulamu fakana abawahu mu'minayn fa khashina an yurqiqahuma tughyana va kufra. Haligi bolaning ota-onasi deydi, o'ldirilgan bolaning ota-onasi. Solih mo'min odamlar edi. Bu bola katta bo'lsa, kufr tug'yonga kelib, ota-onasiga zulm qiladi dedi. Ya'ni aytdi, Xizr alayhisalomga hali bo'lmagan ishlarni ilmi berilgan edi. Bu bola katta bo'lsa, ota-onasini xor qilardi. Parvardigoring ota-onasini xor qilmasligi uchun jonini olib qo'ydi. O'rniga undan ko'ra yaxshiroq bo'lgan, ota-onasiga mehribon bo'lgan bolani berdi ularga dedi. Yana boyaga bolasi o'lib qolganligini eshitib, ota-ona albatta xafa bo'ladi. Ehtimol bir yomonligi borki, Alloh taolo olib qo'ydi, sizni yaxshiligingiz uchun, sizga rahmi kelganligi uchun. Bir mashina olaman dedingiz, biroq 50 so'm berib olib qo'yibdi ustidan. Bilamizda qanaqa kayfiyatga tushamiz. Berardim o'shini men ham deysiz. Ha, sizga nasib qilmabdimi? Yaxshilikni umid qilib qo'yavering. Demak, bir ishi bor. Alloh menga nasib qilmabdimi? Demak, bir ishi bor buni. Keyin eshitasiz. O'sha reysdan men ham qolib ketuvdim, yaxshi ham qolib ketgan ekanman. Avariya bo'lib ketishdi hammasi. Ha, qolib ketganingda siqilgansan sen ham. Ha, bir xato orqaga surilib ketishingda sen ham bo'g'ilgansan. Endi ular cho'kib ketgandan keyin, oqib ketgandan keyin, otilib chopilib ketgandan keyin, ha, yaxshi bo'lgan ekan. Mo'min odam o'sha hayotida yoqmaydigan sodir bo'lganda ham yaxshilik umid qiladi. Bir yaxshilik bor bundan orqasida deydi. Ota-ona bolasi o'lganda xafa bo'lgan edi, lekin ota-onani mana shu bolani o'lishligi ota-ona uchun nima bo'ldi? Yaxshi bo'ldi. Hatto bolani o'zi uchun ham yaxshi bo'ldi. Yoshligida, go'dakligida o'lib ketgani, gunohi ozroq mahal o'lib ketgani. Katta bo'lib kofir tug'yonga kirib o'lgani yaxshimidi yoki yoshligida o'lib ketgani yaxshi bo'lib chiqdimi? Fa'aradna an yubdilahuma robbuhuma khayran minhu zakatan wa aqrab ruhma. Shu sababdan ularga Parvardigor boladan ko'ra, ana shu boladan ko'ra pokizaroq, undan ko'ra mehribonroq boshqa bir bolani badal evaz qilib berishini istadik. O'shuning uchun hadeb atini aytib so'ravermasdan kerak narsani. Robbana atina fid dunya hasana do'raylikda. Parvardigoro bizga yaxshilikni bergan dunyoda ham, oxiratda ham do'raylikda. U yaxshilik qanaqa ko'rinishda ekanligini faqat kim biladi? Alloh taolo biladi. Musa alayhisalom Madiyanga borganida daraxtga o'tirib duo qilganini bir eslab qo'yaylik. Robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. Parvardigoro, men sening menga tushiradigan yaxshiliklaringga faqirman dedi. Ya'ni menga nima yaxshi bo'lsa, sen bilasan, o'sha yaxshi narsani menga ber dedi. Bo'lmasam yurtidan quvg'inga uchragan kishi biladi nima kerakligini o'ziga. Yurtimga borib olay dedi, uyimga borib, uni demadi. Parvardigor menga nima kerakligini sen o'zing bilasan dedi. Mana aytdik, Shuayb alayhisalomga kuyov bola bo'ldi, 10 yil yashash joyi bilan. Alloh taolo xotin berdi, payg'ambarga kuyov qilib qo'ydi Alloh taolo. Demak, so'rayotganimizda o'ziga tashlab yuboraylik. Ba'zi bizga kerak bo'lgan narsalar tilimizga kelmaydi. So'rabchi tugamam qoladi-da ba'zida. Arafatda o'tirganda duo qilasiz. Kun chiqqandan boshlab kun botgunga o'tirasiz duo qilib. Tugamam qoladi. O'shini tugab qolganda Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana. Biz bilmaymiz bizga qaysi narsa yaxshiligini. Yoki Parvardigor shu so'rayotgan narsa menga yaxshi bo'lsa ber. Agar yomon bo'lsa mendan nari qil devoraylik. Shu sababdan ularga pokiza Parvardigori ana shu o'lgan boladan pokizaroq, ulardan ko'ra ota-onasiga mehribonroq bola berishini xohladik. Va ammal jidaru fakana li gulamayn yatimayn fil Madina.
va kana tahtahu kanzun lahumā va kana abūhumā ṣāliḥan fa arāda rabbuka an yablugha ashuddahumā va yastakhrija kanzahumā raḥmatan min rabbik va mā fa'altuhu an amri zālika ta'wīlu mā lam tasti' alayhi sabrā. Mana endi 3-chi qilgan ishini sababini aytib beradi. Endi devor esa shu shahardagi yoki qishloqdagi 2 yetim bolaniki bo'lib, uning ostida ular uchun bir xazina bor edi. Ularning otalari juda yaxshi kishi edi. Bas ular voyaga yetib, Parvardigorining marhamati bo'lmish xazinalarni chiqarib olishlarini iroda qildi. Men bu ishlarni birontasini o'zimcha qilganim yo'q. Mana shu sizning sabringiz yetmagan ishlarning ta'vili. Mana 3-chisi devorga keldik. Alloh taoloning irodasi har qanday irodadan, Alloh taoloning mashiati har qanday mashiatdan ustun turadi. Biz har qancha istamaylik, Alloh istagani bo'ladi. Biz har qancha istamaylik, Alloh xohlamasa bo'lmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bir hadisda keladi, farzandlarini kelajagi haqida g'am qilgan, qayg'urgan ota bo'lsa, hammamiz diqqat qilaylik. Hammamiz shu farzand bola chaqada yuribmiz. Shu bola chaqamiz qiylanib qolmasin deb dunyo jamg'aryapmiz. Bola chaqamiz mendan keyin qiylanib qolmasin deb uy-joy solyapmiz. O'zi uylab qo'yganingizdan keyin uy solib berishga qarzingiz yo'q sizga, bolangizga. Lekin qilib beraman deysizda, bolam qiylanmasa qilib beraman, mayli qilib bering. Lekin bola chaqam qiylanmasin deb faqat dunyo jamg'arishlik bu juda katta xato bo'ladi. Chunki siz butun umr yemasdan, ichmasdan bola chaqamga qolsin deb jamg'arib qo'ygan narsangizni siz o'tib ketgandan keyin bir kun o'g'irlab ketish bormi? Bir kun o't ketib qolishi mumkinmi? Bir kun bolangiz ahmoqlik bilan qimorga boy berishi mumkin u. O'lib ketganingizdan keyin nima yaxshilik qila olasiz unga? Hech narsa. Ota-onani farzandiga beradigan eng katta narsasi bu islomiy axloqi. Ilm beradigan bo'lsa, axloqni tarbiya qiladigan bo'lsa, ota-ona farzandiga bundan oshiqcha narsani bera olmaydi. Otalarni farzandlar oldida qarzlari pokiza ayolni tanlashiydi, tug'ilganda chiroyli ism qo'yishiydi va islomni iymonni o'rgatishlikdir. Biz faqat farzandlarni jasadini tarbiya qilishlikka, faqat jasadini, rohatini ko'zlashlikka mehnat qilib yurgan odamlarga o'xshaymiz. Inson ikkita narsadan iborat: jasad, ruh. Biz usti bo'shi joyda bo'lsa, odamlardan kam yashamasa bo'ldi. Demak, nima bo'lyapti u? Yaxshi yashayapti. Rasululloh nima deyapti? Farzandlarini kelajagi haqida qayg'urgan ota bo'lsa, deyapti. Taqvo qilib yashasin, shuni o'zi yetadi deydi. Bu ikkita yetim bolaning otasi taqvodor odam edi. O'lib ketgandan keyin ham payg'ambarlar xizmatiga solib qo'ymayaptimi Alloh taolo? Kim hurmatidan? Kim sababli? Xudo bexabar tirik ota-onadan ko'ra o'lib ketgan bo'lsa ham mo'min bo'lgan ota-onani foydasi ko'proq kelar ekan farzandiga. Aytayapti, otasi yaxshi odam edi, solih odam edi. Parvardigoring xazinasini bolalar balog'at yoshiga yetganda chiqarib olishing uchun devorni urdi. Men o'zim qilganim bu ishlarni dedi. Siz faqat unga uy solib berishlik, joy solib berishlik, mashinasini olib berib qo'yishlik, boshqalardan kam bo'lmasa faqat jasadini tarbiya qilib, ruhini tarbiya qilmaydigan ekansiz, kelajakda bu bolangizga zo'r narsani qoldirganingiz yo'q. Bolalarimizni qonini boqishimiz kerak, ustini qilib berishimiz kerak, lekin eng asosiy narsa bu emas. Chunki agar ularning qonini men boqyapman desak, otasi o'lib ketgan yetimlar ham o'lmay yuribdi-yu. Ularda rizqi bor o'lmayapti-da, rizqi tugagan kun ular ham o'lib ketaveradi. Ularning qonini biz boqmaymiz. Ularning qonini Alloh boqadi. Biz qalbini tarbiya qilaylik, ruhini tarbiya qilaylik. Biz jasad bilan ruh o'rtasidagi farqni bilmay qolganmiz. Biz jasadimiz rohati uchun ruhni qiynab qo'yapmiz. Aslida Alloh taolo ruhimizga jasadni bir xizmatchi qilib bermaganmidi? Biz ko'proq jasadning rohatini qo'llaymiz. Qalbni, ruhning rohati qanaqa bo'lar edi? Bitta misol. Qo'shningizni uyida yetishmovchilik. Bolalari kechasi bilan yig'lab chiqyapti qon noshligidan. Sizni qonni qursog'ingiz to'q, uxlayapsiz. 4 ta nonni olib keldingiz ko'chadan. Shuni qo'shningizga kirgizib olsangiz, bolalar uxlaydi, lekin siz qoningizni och yotadi. Birinchi holat. Nonni kirgizib oldingiz. Qoningiz och, uyqungiz kelmayapti, lekin qo'shninikidan yosh bolalarning hurriyotgan ovozi kelyapti. Qanaqa rohat-a bu? Men o'zimni nonimni berib, ular uxladi. Alloh mendan rozi bo'l degan rohat qanaqa rohat u? Endi aksi. Qoningiz to'ydi,
uyqus kelyapti, qo'shningizdagida bolalar ochlikdan qiynalib yig'layotganligini eshitib turibsiz. Qoningizni to'yganligi tatiydimi? Biz shu jasadning rohatini qilib olib, ruhni xizmatkor qilib qo'yganmiz. Ruhni xizmatida bo'lish kerak emasmidi jasad? Kechqurun kechasi turib, jasadni qiynab, janamoz olib kelib qo'yganingizda, bilasizmi qalb qanaqa rohat oladi? Ruh bu kiyimga o'xshasa bo'ladi, jasadda. Kiyim sizni avratingizni yopadigan, issiqdan sovuqdan himoya qiladigan bir asbobida xolos. Shunday emasmi? Endi oppoq ko'ylak bilan oppoq shimni kiyib olgan bo'lsangiz, o'tirmaysiz bir yerga. Kir bo'lib qoladi. Cho'kka tushmaysiz, g'ijim bo'lib qoladi. Bu kiyim sizni xizmatingizni qilmasdan siz kiyimda xizmatkor bo'lib qolyapsiz u. Mashinani oldingiz, uzog'ingizni yaqin qilish kerak edi. Hadab buzilaversa, topganingizni o'sha mashinangizga choplaversiz, nima qilasiz oxirida? Men seni olmagan ekanman, sen meni olgan ekansan deysizmi? Birodarlar, bu ruhga Alloh taolo kiyimni, jasadni kiyim qilib bergan. Bu jasadni ishlatishlik kerak. Bu jasad ertaga turpoq olib ketadi, lekin ruh o'lmaydi. Farzandlarimiz faqat jasadini tarbiyasiga emas, ruhini tarbiyasiga e'tibor beraylik. Mazkur ilohiy qissadan shunday bir xulosa olinadiki, Alloh taolo go'yoki Musa alayhisalomga aytayapti: "Ey Musa alayhisalom, biz sizga eng katta ilmni berdik, Tavrotni berdik. Zamoningizga eng ilmli odamsiz. Zamoningizning payg'ambarisiz. 5 ta ulug' payg'ambarning bittasisiz. Sizga avvalgi bo'lib o'tgan narsalarning ilmini berdik. Shu bilan inson faxrlanib ketmasligi kerak ekan. Zero deyapti Alloh taolo. Falon joyda bir bandam bor. Sizga o'tgan iftorada ilmini bergan bo'lsak, u bandaga hali bo'lmagan ishlarning ilmini xabarini berganmiz. Siz bu dunyoga ustoz bo'lishingiz mumkin bu ilmingiz bilan, lekin u bandamga shogirdlikka ham yaramaysiz." Alloh taolo bir bandasiga berib qo'ygan bir ilmiga ikkinchi payg'ambari sabr qilishiga toqat yetmayapti. Demak, insonga har qancha ilm berilmasin, Alloh taolo Qur'onda marhamat qilganidek, "Va ma utitum minal ilmi illa qalil." Sizlarga juda oz ilm berildi. Butun ilmni Alloh taolo o'ziga qaytadi. Biz biror bir so'zni aytishlikdan burun yoki ertaga falonda narsa qilaman deyishlikdan burun albatta orqasiga inshaalloh deb qo'shib qo'yishlik kerak bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga yahudiylar kelib, "Agar ey Muhammad, sen rost payg'ambar bo'lsang, sen 3 ta narsani bilishing kerak. Ruh nimaligini bilishing kerak, Ashobul Kahf nimaligini bilishing kerak, Zulqarnayn nima kimligini bilishing kerak." Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu Kahf surasida keladi. Ertaga kelgan deydi. Ertaga aytib beraman deydi, lekin inshaalloh deb qo'ymaydi. Ertasi kuni yahudiylar keladi, Alloh taolo payg'ambarni itoat qilib vahiy tushirmadi. Yahudiylarga bayram bo'lib berdi. Keyin Alloh taolo tushirdi bu suralarda, bu qissalarda. Va aytdiki: "Fala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Alloh fadhkur robbaka idza nasita." Ey Muhammad alayhisalom, endi buni bu yog'iga biror bir ish qilmoqchi bo'lsangiz, inshaalloh deng. Esdan chiqarib qo'ygan bo'lsangiz, Parvardigoringizni eslang dedi. Musa alayhisalom ham yer yuzidagi eng ilmli odam kim deganda, men inshaalloh demadida, men devordi. Demak, hech qachon siz bilan biz mo'min odam men demasligi kerak. Har qancha darajasi ko'tarilib, har qancha dunyoyingiz, ilmingiz, quvvatingiz, amalingiz oshib ketgan bo'lsa ham men demasligi kerak ekan. Mo'min odam bir gapni gapirganda qo'rqadigan bo'lib qoladi. Orqasiga inshaalloh qo'shmasa, hozir tevadan bir balo tushadigandaqa. Bu insonning qalbini uxlamayotganligini belgisi. Demak, xulosaladigan bo'lsak darsimizni, bizga hayotimizda qanaqa ish sodir bo'lishidan qat'iy nazar, albatta biz mana shu ishda bizga xayriyat bor deb umid qilamiz. Va aytamizki, Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar. Alloh subhanahu va taolo eshitgan mo'jizalarga amal qilishni nasib qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.